Assalomu alaykum. Men Hudud gaz Surxondaryo Denov tuman gaz ta'minoti bo'limi boshlig'i Mavlonov Olimjon Muhammadiyevichman. Hozirgi kunda Denov tuman gaz ta'minoti bo'limi tomonidan 25529 ta aholi iste'molchilariga, 607 ta ulgurji iste'molchilariga, jumladan 18 ta metan gaz to'ldirish shoxobchalariga va 7 ta sanoat korxonasi, 40 ta byudjet tashkilotlariga, kichik va o'rta biznes tashkilotiga 395 ta tashkilotlariga xizmat ko'rsatib kelamiz. Gaz xo'jaligi 2025-yil 2026-yillar kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish uchun quyidagi ishlarni amalga oshirdik. Aholi xonadonlarining tabiiy gaz uzatish tizimini 3 bosqichdan 2 bosqichda tizimga o'tkazish choralari ko'rildi. Hozirgi kunda yil boshidan 3200 ta o'rnatish rejada ko'rsatilgan, shu bugungi kun holatiga 3423 ta ikki bosqich tizimiga o'tkazildi va o'sha ikki bosqichli tizimga o'tkazilgan xonadonlarga 1 me'yorda tabiiy gaz ta'minoti yetkazib berilmoqda. Hozirgi kunda 5997 ta aholi iste'molchilariga ikki bosqichli tizimdan tabiiy gaz yetkazib berilmoqda. Gaz taqsimlash punktlarini modernizatsiya qilish rejasi 13 ta bo'lib, bugungi kunga kelib to'liq amalga oshirildi. Yil boshidan buyon 36 ta gaz taqsimlash shoxobchasi yangilariga almashtirildi. Gaz tarmoqlarini mukammal ta'mirlash rejasi 3 km 200 bo'lib, amalda yil boshidan 3 km 800 gaz quvuri mukammal ta'mirlandi. Jumladan tumandagi Elobod, Yangobod, Yangi hayot mahallalarida gaz quvurlari yer tagidan yer ustiga chiqarildi. Shu qatorda Ibn Sino mahallasida Turkiston ko'chasidagi yer ostidagi gaz quvuri to'liq yer ustiga chiqarish ishlari shu bugunga qadar yakuniy montaj ishlari olib borilmoqda. 2025-yil iste'molchilarga, aholi xonadonlariga tejamkor garelka o'rnatish rejasi 955 ta bo'lib, yil boshidan 1377 ta tejamkor garelka o'rnatildi. Iste'molchilardan xonadonlarda o'rnatilgan isitish pechlari va isitish qozonlaridan ma'naviy eskirgan gaz garelkalarini zamonaviy energiya tejamkor gaz garelkalariga almashtirishlarini iltimos qilib so'raymiz. Gaz quvurlarini tartibga keltirish va bo'yoqlash tadbirlar rejasida 39 km ko'rsatilgan, bugungi kunga kelib 44 km 500 metr bo'yoqlash ishlari amalga oshirildi. Askuk tizimida muammoli elektron gaz hisoblash uskunalarini quvvatlovchi batareykalar bilan ta'minlash 1-mart holatiga 3162 ta ko'rsatilgan, mart-oktyabr holatiga hozirgi kunda 7307 ta xonadonga quvvatlovchi batareykalar o'rnatildi. Hozirda xodimlar tomonidan 2020-2022 yillarda o'rnatilgan gaz hisoblash uskunalari, batareykalari, quvvatlash uskunalari, UPS o'rnatish ishlari olib borilmoqda. Tabiiy gaz ta'minoti 2025-2026 yillar kuz-qish mavsumiga hozirgi kunda tayyor holatda. Suyultirilgan gaz ta'minoti bo'yicha Denov tumanida hozirgi kunda 52427 ta aholi iste'molchilari suyultirilgan gaz ta'minoti bilan ta'minlanib kelmoqda. Hozirgi kunda ushbu iste'molchilarga suyultirilgan gaz yetkazib berishda shaffoflikni ta'minlash, yetkazib berish vaqtini qisqartirish uchun to'liq ID tizimi, ya'ni ID karta, plastik kartalar orqali suyultirilgan gaz yetkazib berilmoqda. Suyultirilgan gaz ta'minotida hozirgi kunda 11 ta Isuzu avtomashinasi va 1 ta MAN avtomashinasi suyultirilgan gaz yetkazib berilmoqda. Bugungi kunda suyultirilgan gaz va tabiiy gaz iste'molchilariga to'liq shaffoflik evazida yetkazib berilmoqda. Kuz-qish mavsumi davomida aholi iste'molchilari tomonidan har qanday ko'ngilsiz holatlar yoki birorta tabiiy gaz yoki suyultirilgan gaz bo'yicha muammolar kuzatilsa, 104 raqami, 1104 raqami va 76 41 31 577 raqamlariga aloqaga chiqishlaringizni so'rayman. E'tiborlaringiz uchun rahmat.